Assalomu alaykum, akalar, ukalar, tuzukmisizlar, yaxshi yuribsizlar? Mana haqiqiy usta o'ziga mehribon bo'lishdan tashqari, o'zini hayotiga ham, yotib turgan joyiga ham, даже lampochkasigacha mehribonlik qilib, e'tibor berishga harakat qiladi. Har xil chalg'itib, PPRni truba запчасть lardan choynak, piyola yasab o'tirib, bunaqalar qilmaymiz. Mana haqiqiy rostakasam ustani mana ixtirosi, tomosha qilamiz. Mana. Qalay? Bunga qalay? Bolalar? Mana rostakasam kravat. Mis trubadan kravat. Shu yoshga kirib ko'p narsani ko'rdim, lekin kravatni ko'rmadim mis trubadan. Zo'ra, mana shu narsalarni hammasini asoschisi, ixtirochisi Bahrombek. Shvetsiyada ishlaydigan mutaxassis. Nasib qilsa, Xudo xohlasa, O'zbekistonni bo'lajak тепловик energetiklardan biri. Layk bosib qo'yamiz. Tinch bo'linglar, charchamanglar. Yana bir baho beramiz. Baho bermaymiz, ko'ramiz, zo'r ekan deymiz, niyat qilamiz, qaytaramiz. Baho berish bizga emas. Дом. Shuga tinch bo'linglar.